Xo'p, yangi turmush qurayotgan yoshlar, albatta turmush qurishlikda maslahat bilan, kattalarni maslahati bilan ko'p masalalarda o'zboshonchalik qilmasdan harakat qilish kerak. Uylanishlik sunnat amallardan, ba'zan vojib bo'lib qoladi. Bunga o'xshagan savollar ko'p. Bizni hozir bizni diyorlarda emas, musofir bo'lib chiqib ketgan yoshlarimiz, tashqarida mehnat qilayotganlar uylanish masalasida biroz bee'tibor bo'lib, bu masalalarda jiddiy qarashmayapti. Va oqibatda juda xatarli narsalar yuzaga kelyapti. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yigitlarga tavsiya qilganlar. Man istata'tum alba'ata falyatazawwaj deganlar. Kim nikohni, uylanishlikni iqtidorida bo'lsa, uylanishga qodir bo'lsa uylansin. Agar qodir bo'lmasa roza tutsin. Roza dedilar, u farzdan tashqari. Roza insonni kuchini, quvvatini kesib turadi va ko'zni haromdan saqlashlikka sabab bo'ladi. Endi uylanadigan yigit ko'pincha taqvodor qizni xohlaydi. Hamma ham shunaqa xohlaydi. Qizi taqvodor bo'lsa, Alloh desa, Qur'on o'qisa, ibodat qilsa deydi, sanaydi. O'sha sanaganlarni o'sha yigitdan so'rasangiz, o'zida yo'q bo'ladi. O'zida yo'q narsani boshqa joydan talab qiladi. Siz agar Fatimaga o'xshagan qizni olmoqchi bo'lsangiz, Aliy bo'lishingiz kerak. O'zingiz taqvodor bo'lmasdan turib taqvodor qizni so'rashligingiz bu tazot bu. Absurd, teskari narsa. Ko'zingizni haromdan saqlang. Allohga taqvo qiling. Astoydil bo'ling, Alloh sizni ko'nglingizdagidan afzalini beradi. Yoshlarga eng katta tavsiya shu. Ko'zingizni haromdan saqlang. Ayniqsa qo'lingizda internet, telefon bor, harom xarish narsalarni ko'rishdan saqlaning. Shunda harom xarish narsalarni ko'rishdan saqlanadigan qizni Alloh taolo sizga nasib qiladi. Bir shayxni oldiga kelib bittasi so'ragan ekan. Hazrat, biz juda ko'chada yurib qo'ydik. Endi tavba qildik. Qanaqa qizlarga tavsiya qilasiz deganda, tavba qilgan qizlarni degan ekanlar. Siz tavba qilgansiz, qizlar ham tavba qilgandan nasib qilsin sizga degan ekan. Biroz bu latoyif sifatda aytilgan. Shu suhbatni eshitganda bir kishi kelib mendan so'rayapti. Biz albatta tavba qilganni olishimiz kerakmi dedi bittasi. Yo'q, Xudodan so'rang astoydil. Ya'ni u pokiza, afifa qizlar ham nasib qilaveradi. Bu yerda sizga taqvoga chaqirilyapti. Siz Xudodan qo'rqing. Va ota-onani maslahatini albatta olish kerak. Shariatda bor ekan, u mazhabda undoq, bu mazhabda bundoq uylansam bo'laverar ekan deb masalani chalkashtirib, chuvalashtirib yormang. Chunki baribir ota-onangizga bog'liqsiz. Bizni o'zbek xalqi, ayniqsa ota-onaga bog'liqligi ulamolar o'rgatgan tavsiyalarda urfimizga kirib ketgan. Bu urfni buzmang. Eplolmay qolasiz. Sizni boshingizni silaydigan, haqqingizga duo qiladigan, himoya qiladigan ota-ona baribir. Eng yaqiningiz bular, bulardan maslahat oling. Ularni duosini oling, ularni roziligi bo'lsin. Qizlarga ham shu tavsiya. Ular ham Alloh subhanahu va taolodan so'rab, Allohni fazlidan umid qilib, duolarida o'sha taqvoni ushlab, ibodatda mahkam bo'lsalar, inshaalloh yaxshi ko'ngildagidek oila bo'ladi. Bu o'rinda duo ham olish kerak va uylanishga imkoniyati bo'lib turgan odam kechiktirmaslik kerak. Kechiktirsa jamiyatda fasod bo'ladi. Uylanishga imkoniyati bor. O'shaning uchun aytdilar, sizni oldingizga odobi, axloqi, diyonati yoqqan bir yigit kelib, qizingizga sovchi bo'lsa, qizni bering. Nimaga? Agar bermasangiz fasod bo'ladi. Yer yuzida buzg'unchilik bo'ladi. U odam noumid bo'ladi, borib keyin nikohlana olmagani uchun uni nafsi bor, yomon yo'lga kirishni boshlaydi. O'zi odobli edi, axloqli edi. Siz imkon bor joyda uni orqaga qaytardingiz. Bu yaxshi emas. Ko'p qizlarimizni ham ota-onalar tanlab-tanlab yoki qizlarini o'zi tanlab-tanlab umrini o'tkazib qo'yadi. Unaqa qilmaslik kerak. Bizning shariatimizda uylanishlik tavakkul ustiga qurilgan. Chunki jannat dunyoda emas. Eng go'zal deb o'ylagan qizni olib 3 kun yashang, yoqmay qoladi. Inson tabiati u. Boshqa qizga hayol, insonning hayoli ketib qoladi. Bu tabiatni aytayapman. Hammada unaqa emas, shunaqa bo'ladi.
dunyoda bitta xotin qoldi xolos desa qanaqa ekin deydi. Erkak kishining tabiati shu. Demak, dunyoda yo'q jannat. Tavakkul qilib olasiz, boshingizga kelganini bismillah deb yashaysiz. Iloji yo'q. Asl jannatda bo'ladi haqiqiy saodat. U Yevropada u. Bir yil yashab ko'raylik, 3 yil tanishib ko'raylik. Shu ham kirib kelyapti bizga hozir. Oldin yoshlar bir-birini tanisin. Qanaqa qilib taniydi? Taniganda olmaydi bir-birini. Turmush qurmay tanib qolsa. Tanimasdan turmush qurdirib olish kerak ularni. Xo'p, keyingi savol. Xo'p.